بسم الله الرحمن الرحيم. حتى إذا فتحت يأجوج ومأجوج وهم من كل حدب ينسلون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، وسلم اللهم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. الله سبحانه وتعالى مدد سورة بس قيامت علامات لاره حق داگه درس مزا دوام اترامز قيامتنا حق دا قنجة لكوب قبرار اكامز بو بزن ايمان مزو چون جدا كتا اهميات بار. الله سبحانه وتعالى قيس ارنده الله كا ايمان كلترش لك حق دا قبرسا اونو كيندن آخرت كا ايمان كلترش لك حق دا قبرگن. Ya'ni buni ahamiyati kattaligi uchun odam qanchalik oxiratga iymoni qanchalik yangilangan sari, oxiratga bo'lgan iymoni kuchaygan sari, buni Allohga bo'lgan ibodati va hayotda bo'ladigan yurish-turishida bo'lgan amallarida bu bilim, u ilm o'zini aksini ifoda qiladi. Shuning uchun biz bu ilmimizga, ya'ni foydali bir ilmni o'rganishlik maqsadida hayotimizni to'g'rilash uchun, Alloh taologa to'g'ri ibodat qilishlik uchun mana shu alomatlarni qanchalik bilsak shunchalik foydali degan maqsadda shundan dars boshlagan edik. O'tgan darsimizda qiyomat alomatlarini, kichik alomatlari haqida ba'zi alomatlarni aytgan edik. Shundan bugungi darsimizda amavos degan joydagi bir o'lat kasalligi bo'lganligi, vabo chiqqanligi haqida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam xabar berganlar, shundan boshlaymiz. Auf ibn Malik roziyallohu anhu hadisda keladiki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilar: qiyomatdan oldin oltita narsani sanagin dedilar. Ya'ni qiyomatdan oldin oltita narsa. Bu deganiki, mana shu oltita narsadan keyin qiyomat bo'ladi degani. Shulardan biri Rasululloh aytdilarki, summa mutan yoki mawatan deb aytilgan ekan, ya'khudhu fikum kaqu'asil g'anam. Sizlarni xuddiki qo'yni kasalligiga o'xshagan, qo'yni miyasiga qurt tushib, burnidan bir narsalar oqib o'lib qoladigan bir qo'yni kasali bo'lar ekan. Buni arabchada qu'as deyiladi. Ba'zi lug'atlarda uqos deb ham aytar ekan, ya'ni qo'yni kasali. Bu kasalda qo'ylar juda yoppasiga o'lib ketar ekan. Buni cho'ponlar yaxshi biladi. O'shanaqangi bir kasallik bo'ladi, o'shandan o'shanaqangi kasallik bo'lsa, qiyomatda alomatlardan biri degani bu. Xuddi shuni Ibn Hajar rahimahulloh aytgan ekanlarki, mana shu alomati qiyomatda alomatlardan bu Shomdagi Amavos degan yerda bu bo'lgan. Umar roziyallohu anhuni xilofat davrlarida Baytul Maqdis fath bo'lgandan keyin mana shu narsa bo'lgan degan ekanlar. Ya'ni juda ko'p odamlar vafot etib bo'lgan. O'shanda mashhurlardan Abu Ubayda Amir ibn al-Jarroh, bu ummatni amini deb Rasululloh sallallohu alayhi vasallam u kishini laqablaganlar. Shu kishi roziyallohu anhu vafot etgan ekanlar shu kasallik bilan. Bu ham qiyomat alomatlaridan. Keyin yana qiyomatda alomatlaridan biri mol dunyoni ko'payib ketishligi. Hattoki odamlar sadaqadan behojat bo'lib qolishligi, sadaqa oladigan odamni qolmasligi. Abu Hurayra roziyallohu anhu rivoyat qiladilar, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, la taqumu sa'atu hatta yakthura fikumul mal fayafid hatta yuhimma robbal mali man yaqbaluhu minhu sadaqa va yud'a ilayhi ar-rajul fayaqul la araba li fihi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytlarki, qiyomat qoyim bo'lmaydi hattoki sizlardan mol ko'payib ketmaguncha. Ya'ni qiyomatdan oldin mol dunyo ko'payib ketadi. Shunchalik to'lib toshib ketadiki, hatto pul egasini eng g'amga tushirayotgan narsa uni sadaqasini kim qabul qilishligi bo'lib qoladi. Ya'ni sadaqamni qanday qilib berib olaman ekan, bir odam topib degan narsa muammo bo'lib qolar ekan. Bir kishi mana uni olgin deb turib, molni olgin deb chaqirilinsa, meni hojatim yo'q deb ketadi degan. Ya'ni bu ham qiyomat alomatlaridan. Abu Musa al-Ash'ari roziyallohu anhudan rivoyat qiladi, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, odamlarga shunday bir vaqt keladiki, kishi o'zini sadaqasini, ya'ni tillosini ko'tarib yuradi,
keyin uni oladigan odamni topolmaydi deganlar. Ya'ni odamlar ichida aylanib yurib-yurib qo'lida tillosi bilan sadaqani oladigan odamni topolmay yuradi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam xabar bergan ekanlarki, bu ummatga shunchalik Alloh taolo bir mol dunyolarni ochib beradi. Yerni mashriq va mag'ribidan butun mol mulklarni islom ummatiga ochib beradi deb xabar berganlar. Ana Savbanni hadisda keladi, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytgan ekanlarki, Alloh taolo menga yerni yaqinlashtirib ko'rsatib qo'ydi. Ya'ni bu bir mo'jizalardan Rasulullohning ko'zlarini oldiga yerni yaqinlashtirgan, mashriq va mag'rib tarafidan Rasulullohni oldilariga ko'rsatib qo'ygan. Shu Rasulullohning ko'zlari qaygacha ko'rgan bo'lsa, o'sha joygacha islom yetib borishligini bashorati bo'lgan bu. Shunda Rasululloh aytayaptilarki, men yerni mashriqi va mag'ribini ko'rdim. Meni ummatimni mulki meninga ko'rsatilgan joygacha yetib boradi dedilar. Ya'ni mag'ribdan qayergacha ko'rgan bo'lsa, mana mag'ribdan toki o'sha dengizgacha, hozirgi mag'rib yurtlarigacha, mana bu yoq Andalus o'sha joylargacha islom yetib bordi. Bu yoq mashriqdan Xitoyning tagigacha islom yetib bordi. Mana shu joylarga meni ummatimning mulki yetib boriladi deb aytdilar va Rasululloh aytdilarki, menga ikkita kon berildi, qizil va oq. Ya'ni ham tillo ham kumush katta-katta konlar hammasi bu ummatni qo'liga berildi degani. Boshqa hadisda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytgan ekanlarki, va inni qad u'titu mafatiha khazainil ard aw mafatihal ard. Rasululloh aytdilarki, menga yer konlarini kalitlari menga berildi. Yoki yerni kalitlari berildi deb ham aytgan ekanlar, ya'ni shu ma'noda bu ham. Ya'ni bu deganiki, bu yer yuzidagi butun molli dunyo hammasi bu ummatni qo'liga tushishligiga, ya'ni bashorat berishlik bo'lyapti. Adi ibn Hatimni hadisda keladi. Adi ibn Hatim radhiyallohu anhu bu kishi Xotamtoyning o'g'li bo'ladilar. Xotamtoy biz hammamiz eshitganmiz, mashhur saxiylik bilan mashhur, saxovatda mashhur bo'lgan kishi. Lekin u jaholat paytida o'tib ketgan Xotamtoy, musulmon bo'lmasdan o'tib ketgan. O'g'li Adi ibn Hatim islomga kelgan. Shu kishi aytadilar, bir kuni Rasulullohning oldilarida o'tirganimizda bir kishi kelib Rasulullohga kambag'alchilikdan, yo'qchilikdan shikoyat qildi. Shunda yana bir boshqa odam kelib turib, yo'l to'sarlardan shikoyat qildi. Ya'ni yo'ldagi qaroqchilardan shikoyat qildi. Shunda Rasululloh aytdilarki, "Adi" dedilar. "Hirotni ko'rganmisan?" dedilar. Men aytdimki, "Yo'q, ko'rmaganman, lekin xabarim bor, eshitganman uni" dedim. Rasululloh aytdilarki, "Agar senga hali hayot uzun bo'lsa, bir ayol kishi Hirotdan chiqib, Ka'bani tavof qilib, shu yerda Allohdan boshqa hech kimdan qo'rqmasdan bemalol tavob qilib yana o'zining yurtiga qaytib ketadi" dedilar. Men aytdimki, o'zimcha aytdimki, o'sha paytda mana bu shaharlarda butun hammani qo'rqitib, bozorlarda narxlarni qimmat bo'lishligiga sababchi bo'lgan yo'l to'sar qaroqchilar qayerda qolar ekan o'shanda? Ya'ni bitta ayolni o'sha paytda Rasululloh aytgan joylaridan kelib Ka'bani tavob qilib qaytib ketishligi bu amr mahol bo'lgan. Ayol kishi degani xuddiki mana yo'lda tushib qolgan pulday tasavvur qilingan u paytlar. Masalan, kim ko'rsa shunday olib qo'yavergan. Bitta ayol bir o'zi faqat Allohdan qo'rqqan holatida kelib turib, Ka'bani tavof qilib yana o'zining yurtiga qaytib ketishligi bu nima degani? Shunchalik darajada yo'llar omon bo'lishligini bashorati bu. Rasululloh yana aytdilarki, agarda senga hayot uzun bo'lsa, Kisroni konlari ochiladi hali sizlarga, fath qilinadi. Shunda men aytdimki, Kisro ibn Hurmuzni aytyapsizmi, ya'ni Forsni imperatori bo'lgan Kisroni aytyapsizmi desam, Rasululloh aytdilarki, Kisro ibn Hurmuzni aytyapman, aynan shuni aytyapman. Agar senga hali hayot uzun bo'lsa, sen bir kishini ko'rasan, qo'lida tillo yoki kumush to'la kaft bilan olib chiqadida, kim mendan qabul qiladi shuni, kim oladi shuni deb yuradi, hech kimni topolmaydi. Ya'ni uni qabul qilayotgan odamni, uni oladigan odam topolmaydi deydi. Shunda Adi aytadilarki, men bir ayolni ko'rdim, Hirot shahridan chiqib, Ka'bani tavof qilayotganliklarini qilib qaytib ketishini ko'rdim, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam xuddi aytganlaridek. Va Kisroni, Kisro ibn Hurmuzni shahrini fath qilishda qatnashganlardan biriman men deganlar. Ya'ni xuddi Rasululloh bashorat berganlari kabi shu ayolni aytganligini ham ko'rdim va Kisro ibn Hurmuzni fath bo'ladi dedilar. Unga o'zim qatnashdim dedilar. Keyin aytdilarki, agarda hayot uzun bo'lsa hali ko'rasizlar, xuddi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlaridek, bir kishi o'zini tillo kumushlarini qo'li bilan, hovuchi bilan olib chiqib,
kim oladi deb topolmay yurgan paytda ham ko'rasizlar unga ishonchim komil dedilar. Ya'ni uchinchi aytgan bashoratlarini kutib turibman degani bu. Xuddi Rasululloh aytganlardek, xuddi shu narsa Rasululloh aytganlardek bo'lib sahobalarda zamonasida o'zi u narsa bo'ldi. Ya'ni butun fathlar bo'lib, Rum, Forslar fath bo'lgandan keyin katta imperatorlarni, butun katta davlatlarni boyligi hammasi musulmonlarni qo'liga o'tdi, baytul mol to'lib toshdi. Hattoki Umar ibn Abdulazizni davrlarida shunchalik darajada mol dunyo ko'payib ketganki, jarchilar odamlar ko'chada jar solib yurardiki, kim zakot oladi, kim sadaqa oladi, pul bor, oladigan odam bormi deb jar solib yurardi, oladigan odam chiqmasdi. Bu haqiqatda ham mana shu Rasulullohni bashorat bergan narsalari bo'lib o'tdi. Bu haqda juda ko'p hadislar kelgan. Juda ko'p hadislar kelgan mol dunyoni ko'payib ketishligiga. Bu narsa qiyomatda bo'lgan alomatlardan va yana bo'lyapti. Hozirgi dunyo, hozirgi paytda ham mana bu shu bugungi kunimizda, voqeligimizda mol dunyo ko'payib ketganligini ko'rasizki, bir odamni boyligi ba'zan eshitib qolinadiki, masalan, milliardlagan puli bor bir odamni. U milliard degani necha tonna tilla bo'ladi u. Necha tonna tilla bo'ladi. Agar uni non olib yesa unga, tirikchiligi uchun masalan yesa, umri yetmaydi uni yeyish uchun. Qancha-qancha uylar qursa ham, qancha narsa qilsa ham, u yetmaydi, umri yetmaydi uni yeyishga. Shunchalik darajada mol-dunyo ko'payib ketgan, hozir bu narsa yana ham davom etayotgan paytida yashayapmiz. Bu ham qiyomatda bir alomatlardan bo'ladi. Qiyomat alomatlaridan keyingisi fitnalar zohir bo'lishligi. Ya'ni fitnalar oshkor bo'lib ko'payib ketishligi. Bu haqda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ko'p hadislarda xabar berganlar. Abu Musa al-Ash'ariy roziyallohu anhu hadislarida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytadilarki, qiyomatdan oldin shunday bir xuddi kechani qorong'usi kabi fitnalar keladi. Qorong'u kechada shunda bir kishi ertalab mu'min bo'lib turib, kechqurun kofir bo'lib uxlaydi. Va kechqurun kofir bo'lib mu'min bo'lib uxlagan odam ertalab kofir bo'lib uyg'onadi. O'shanday, ya'ni bu deganiki, fitna shunchalik avj olib ketadiki, ya'ni ertalabda mu'min bo'lgan odam kechgacha o'zi kofir bo'lib yetib boradi. Nimagadir fitnaga kirib ketib qoladi. Yoki kechasigacha mu'min bo'lib borgan odam ertalabgacha mu'minligida qolmaydi. Bir nimadir bo'ladi-da, o'sha kofir bo'lib turib tong ottiradi. Mana shunday holatda o'tirgan odam turgan odamdan ko'ra yaxshiroqdir. Turgan odam unda yurib ketayotgan odamdan yaxshiroq. Yurib ketayotgan odam chopib ketayotgan odamdan, yugurib ketayotgan odamdan yaxshiroqdir. O'shanday holat kelib qolsa, agar kamonlaringni sindirib tashlaysizlar, ya'ni urush qurollaringni sindiringlar va iplarini, kamonni iplarini qiyma-qiyma qilib turib maydalab tashlaysizlar va qilichlaringni toshga uringlar. Agarda sizlarning bittalaringga ustiga bostirib kirib bir kishi o'ldiradigan bo'lsa, shunda Odam alayhisalomning ikki o'g'lini yaxshisi kabi bo'lsin deganlar. Ya'ni Odam alayhisalomning ikkita o'g'li Qobil bilan Habil bir-biri bilan kelishmay qolganda o'sha Qobil Habilni o'ldirgan bilasizlar. Ana shunda o'sha o'lgan bolasidek bo'linglar, o'ldiruvchi bolasidek bo'lmanglar deganlar. Mana bu fitnadagi biz uchun juda ham eng katta ahamiyati bor bo'lgan ilmlardan. Fitna kelgan paytda inson eng yaxshisi jim o'tirgan odam yutadi. Jim o'tirgan odam yutadi. Xuddiki bu fitna holatini o'xshatsak bo'ladiki, masalan, qorong'u tushib qolgan, oldingizda hech narsa ko'rinmayapti. O'shanday holatda odam yo'lini yo'qotgan odam ozroq sabr qilib tursa, kunduzi bo'ladi, quyosh chiqadi, yana yo'lini davom ettiradi. O'zicha o'zi odam yursa, qancha tez yurgan odam shuncha ko'p kulfatga uchraydi, yo bir chuqurga tushib ketadi, yo bir narsaga borib uriladi, yoki bu hech bo'lmasa yo'lini yo'qotib boshqa bir tomonga qarab ketib qoladi. Mana bu narsa fitna paytidagi nima qilishimiz kerak bo'lgan ilmlardan bu. Imom Muslim Abu Hurayra roziyallohu anhu dan rivoyat qilgan hadisda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, kechani qorong'usi kabi keladigan amal fitnalar kelishdan oldin sizlar amallarga shoshilib qolinglar. Badiru bil amali fitanan ka qita'il laylil muzlim. Qorong'u kechani parchalariday, xuddiki qorong'u kecha odamlarni qoplab qolsa, hech nima ko'rinmay qoladigan bo'lib qoladi. O'shanchalik hech narsa oq qora bilinmaydigan, foyda zarar narsa bilinib bo'lmaydigan holat fitnalar kelishdan oldin amal qilib qo'yinglar. O'shanda mu'min kishi, bir kishi mu'min bo'lib tong ottiradi-da, kechqurun kofir bo'lib uxlaydi. Ya'ni bu degani, ertalab mu'min bo'lgan odam kechqurungacha o'zi iymondan ajraladi. Yoki bo'lmasa, mu'min bo'lib kechasida yetib borgan odam kunduzigacha kofir bo'lib turib ketadi. Ya'ni iymondan ajraladi.
yabiu dinahu bi aradin min ad-dunya. Dinini dunyoda, dunyoni matosi uchun dinini sotib qo'yadi. Biz hozir aynan mana shu holatda yashayapmiz. Bu fitnalarni agar bir qiyosiy bir uni o'lchamini bir chizadigan bo'lsak, hozirgi kunda fitnalarni eng avj olgan kunida yashayapmiz desak mubolag'a bo'lmaydi. Haq bilan nohaq shunchalik darajada aralashib ketganki, har qanday odam Allohning dinida Allohning nomidan, Rasulullohning nomidan chiqib olib turib gapiraveradi, unga millionlagan odamlar shuni gapiga quloq solib turaveradi. Masalan, ba'zi bir narsalar gapiriladi, televizorda aytdi deyiladi. Bo'ldi, televizorda aytgan bo'lsa, demak u bir gapi bor ekan deb odamlar o'shani gapini haq deb ishonib ketaveradi. Mana shunday fitnalar zamoni keldiki, o'shanda haqda yurgan odam jinoyatchi yoki o'ta mujrim bo'lgan odamlarni molini yeydigan odamlar ichida fahsh munkar ishlarni tarqatadigan odamlar millat qahramoni bo'lib turib, odamlarni ko'zini oldida yaxshi odam bo'lib ko'rinib qolaveradi. Mana bu narsa nimadan? Fitnalar avjob ketganligidan. Fitna degani aynan shu oqqarani odamlar tanimay qolishligi degani. Abdulloh ibn Amr ibn al-As radhiyallohu anhumani hadislarda keladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning nido qiluvchisi nido qildi, as-salatu jami'a deb. Ya'ni bu degani namoz vaqtida emasda odamlar bir to'planishligi uchun nidoni shunaqa qilib aytilgan. As-salatu jami'a desa odam eshitgan odamlar hammasi masjidga to'planardi. Rasululloh to'pladilar, shunda Rasulullohning oldiga biz jamlandik. Abdulloh ibn Amr aytayaptilar. Rasululloh aytdilarki, mendan oldin qaysi bir payg'ambar bo'lgan bo'lsa, u o'zini ummatini o'zi ular uchun yaxshi deb bilgan narsalardan ogohlantirgan va ularni o'zi ular uchun yomon deb bilgan narsalardan ogohlantirgan. Yaxshi degan narsalarga dalolat qilgan, ko'rsatgan, yomon degan narsalardan ogohlantirgan. Sizlarni bu ummatinglar, mana shu Rasulullohning ummatini yaxshiligi, ofiyati avvalida qilindi. Ya'ni bu degani Rasulullohning zamonlari. Eng ofiyat davr, eng yaxshi davr. Bunda fitna yo'q. Haq Rasululloh tiriklar, haq ochiq, hamma narsa ochiq oydin. Odam shunday ko'zi bilan ko'rib turgandek bo'ladi. Masalan, ey Rasululloh, mana shu holatda o'lsak bo'ldimi, jannatimizmi deganda, shunda o'lsanglar jannatsizlar. Kafolatlangan hamma narsa. Eng tinchlik, xotirjamlik, ofiyat holati avvalida bo'ladi. Keyin bu ummatni oxiriga balolar va sizlar hayron qoladigan darajada ishlar yetadi. Ya'ni umurun tunkirunaha. Tunkirunaha degani bir ko'rgan odam, bu nimasi bu? deydigan ishlar bo'ladi-da. Bunday qaragan odam, haqni bilgan odam haqmas narsani ko'rsa, bu haqmas bu deb ajratib yuboradigan ishlar. Mana shunaqangi ishlarni ko'rasizlar. Fitna keladi, ba'zisini yumshatib yuboradi. Ya'ni bu bir fitna kelgandan keyin ikkinchi fitna kelsa, oldingi fitna o'zi yumshoq qoladi. Hali buni fitna deb yurgan ekanmiz, fitna mana bu yoqda ekan deydigan holat fitnalar keladi, ketma-ket bo'lib turib. Va yana fitna kelaveradi. Mu'min kishi aytadiki, hazihi. Ba'zi rivoyatlarda hazihi mahlakati yoki muhlikati. Mana shu meni halok qiluvchi fitna shu bo'lsa kerak, men mana shu fitnadan omon chiqmasam kerak deb o'ylab qoladi. Kimki agar do'zaxdan chetlanishlikni xohlasa, jannatga kirishlikni xohlasa, unga o'limi kelgan paytda u Allohga va oxirat kuniga iymon keltirgan holatda o'limi kelsin. Ya'ni bu degani mu'min bo'lgan holatda dunyodan o'tsin. Wala tamutunna illa va antum muslimun. Ya'ni musulmon bo'lgan holatlarda jon beringlar degan. Mu'min bo'lgan holatimizda biz iymonda hayotdan o'tishligimiz biz uchun eng ahamiyatli narsa shu. Imom Muslim rivoyat qilgan hadislarda mana shunda ham ochiq-oydin mana Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytayaptilarki, bu ummatni oxiriga har xil balolar va har xil sizlar inkor qiladigan darajadagi ishlar keladi. Bu hozirgi bizning hayotimizda bu ham juda ham avj olgan paytlari. Fitna haqida hadislar juda ham ko'p. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ummatni fitnadan ogohlantirganlar, fitna bilan muomala qilishlik. Bu haqda alohida alhamdulillah biz darslar qilgan edik. Ya'ni fitna va uni qalblarga ta'siri haqida. Fitna o'zi nima? Va unda qanday muomala qilinadi, qanday fitnadan saqlaniladi, o'sha darslarga murojaat qilinsa inshaalloh foydadan xoli bo'lmaydi. Hozirgi mavzuimiz faqatgina shu Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bashorat berganlari kabi, aytib o'tganlari kabi qiyomatda alomatlaridan biri fitnalar zohir bo'lishligi haqida. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlarki, ta'awwazu billahi minal fitan ma zahara minha va ma batan. Imom Muslim rivoyat qilgan hadisda fitnalarni oshkor va maxfiy bo'lganlaridan panoh tilaylar deganlar. Demak, fitnadan bizning fitnaga bo'lgan muomalamiz birinchi o'rinda panoh tilash bilan bo'ladi.
Allah asrasin, fitnaga tushmang. Xuddiki hali dajjoldan panoh darslarimizda ham shu narsalarni asl qilib aytgan edikki, dajjoldan eng qutulishni birinchi yo'li qochish degandik. Ya'ni kim agar dajjol chiqibdi deb eshitsa, undan qo'lidan kelgancha uzoq bo'lsin deganlar Rasululloh. Tomosha qilay, bir boray qani, bir ko'raychi, bir gaplashib ko'ray deyilmaydi. Mana bu narsa bugungi kunda hozir biz uchun juda muhim narsa. Masalan, bir fitna chiqqan bo'lsa, ko'p yoshlarda eshitdik, masalan, bir narsalarga, fitnalarga aralashganda, men bir ko'ray, gaplashib ko'rayin, keyin noto'g'ri bo'lsa qaytaman degan holatda shuni ichiga kirib aralashib ketganligini ham guvohi bo'ldik. Shuning uchun fitna chiqdimi, ya'ni birinchi narsa fitnadan uzoq bo'lish. Alloh subhanahu va taolodan so'rash kerak. Ta'avvazu billahi minal fitan ma zahara minha va ma baton. Ya'ni fitnalarda oshkor bo'lganiyu maxfiy bo'lganidan. Oshkor fitnalar ko'zga ko'rinib turgan fitnalar bo'ladi. Maxfiy bo'lganlari insonni qalbida shunday bir kelib turadiki, uni inson o'zi ko'ra olmaydi. Lekin fitnaga kir bo'lgan bo'ladi. Xuddi Alloh taolo munofiqlar haqida aytgani kabi, ala fil fitnati saqatu. Ular aytadiki, Rasululloh bizni o'zi bilan birga olib ketmang, Bani Asfarni qizlari juda ham chiroyli deb eshitganmiz, borsak o'zimizni saqlalmay erda zino qilib qo'ysak, chiroyli qizlarni ko'rgandan keyin biz fitnaga tushib qolamiz, oxiratimiz kuyib ketmasin deb bahona qilib turib, Rasululloh bilan birga Tabuk g'azotiga chiqqanda bormagan odamlarni Alloh taolo ularni ma'lumotlab aytganki, ala fil fitnati saqatu. Ular o'zi fitnaga tushib bo'ldi, fitnaga tushganligi uchun mana shu gaplarni gapiryapti. Ya'ni odamlar ilmi yo'q bo'lganligi uchun, ixlosi yo'q bo'lganligi uchun ba'zan fitnaga inson tushadi, lekin o'zini fitnada ekanligini o'zi sezmaydi. Mana bu narsa juda ham katta bir halokat bu. Xuddiki bu odam o'zi kasal bo'lsa-da kasalligini bilmasa, nima bo'ladi? Kasal avj olishdan avj oladi. Agar kasallini bilsa, o'shanga qarshi harakat qiladi, davolanishlikka harakat qiladi, bu boshqa narsa. Mana shu fitnadan ham panoh tilashlik iloji boricha birinchi, eng birinchi qilinadigan ishlardan bu. Zayd ibn Sobit roziyallohu anhu hadis ekan bu. Xo'p, fitna haqida agar biz gap yuritadigan bo'lsak, juda ko'p ya'ni suhbatlar qilsak bo'ladi. Bundan ya'ni bir ba'zi bir fitnalarda Rasulullohdan keyin chiqqan fitnalar haqida gapirib o'tamiz. Mashriqdan chiqadigan fitna haqida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bashorat bergan ekanlar. Bu Ibn Umar roziyallohu anhu mana hadisda keladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mashriq tomonga qaratib aytayotganliklarini eshitdim dedilar. Ala innal fitnata hahuna. Fitna mana shu tomonda, mashriq tomon deb o'sha Madinada turib Iroq tomonni ishora qilib aytdilar. Mashriq tomon, ya'ni Iroq tomonga qarab ishora qildilar. Fitna mana shu yerda. Fitna mana shu tarafda ikki marta aytdilar. Min haythu yatlu'u qornu shayton. Shaytonni shoxi chiqadigan tarafdan. Ya'ni shaytonni shoxi chiqadigan degani bu quyosh chiqish paytida shayton o'sha quyoshni tagiga borib turar ekan. Odamlar quyoshga ibodat qilgan paytda shayton xursand bo'lar ekanki, mana men ularni o'zimga ibodat qildiryapman deb. O'sha joydan, o'sha tomondan deb Madinaga nisbatan mashriq, ya'ni bu Iroq tomon, o'sha tomondan fitnalar chiqadi degan ekanlar. Haqiqatda ham Rasululloh bashorat berganlari kabi bo'ldi. O'sha butun katta-katta fitnachilar, xavorijlar, shiyalar, rofiziylar, qadariylar, jahmiylar, mu'taziliylar, usulul firoq, ya'ni bular firqalarda usullari, katta-katta firqalar hammasi shu tarafdan chiqqan. Hammasi mana shu tarafdan chiqqan. O'sha ilmi kalomchilar ham shu yoqdan chiqqan. Boshqa bir undan keyin hozirgacha ham bu narsalar dinni buzilishligiga asosiy hissa qo'shadigan odamlar mana shu tarafdan chiqib kelyapti. Ya'ni bu ham Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni aytgan bashoratlardan. Ibn Abbos roziyallohu anhu mana hadisda aytadilarki, Allohumma barik lana fi so'ina va muddina va barik lana fi shamina va yamanina. Ya Allohim, bizni o'lchovlarimizga baraka bergin. So' mudlarimizga baraka bergin. Ya'ni bu degani so' mudlar bug'doy o'lchanadigan, arpa o'lchanadigan idishlarimizga degani kosamizga baraka bergin deganida bu. Sizni butun ya'ni bozorlarimizga baraka bo'lsin degan ma'noda. Shomimizga baraka bergin, Yamanimizga baraka bergin. Shom shahriga, Yaman shahrlarida haqiga duo qilyaptilar. Shunda bir kishi qavmda ichidan bir kishi chiqib, "Ey Rasululloh, Iroqimizni ham haqiga duo qiling, Iroqqa ham Alloh baraka bersin" deganda Rasululloh aytdilarki, "Inna biha qorna shayton va tahijul fitan va innal jafa'a bil mashriq." U tarafda shaytonning shoxi mana shu tarafdan chiqadi. Ya'ni fitnalarga ishora bu ham va fitnalar avj oladi.
butun fitnalar urchib ketadigan, avj oladigan joy o'sha Iroqdan bo'ladi va o'sha jafo mashriqda bo'ladi. Jafo bu Allohga bo'lgan jafo, rasuliga va mu'minlarga, butun dinga bo'lgan jafo mana shu tarafdan chiqadi. Hozir aytganimiz kabi butun botiniylar ham, jahmiylar, qadariylar, fitnachilarni hammasi deyarlik o'sha tarafdan chiqdi. Mana bu ham Rasulullohni bir bashoratlaridan. Undan keyin tatarlarni chiqishligi, mo'g'ul tatarlarni, mana Chingizxon, Hulakolarni kelishligi, bu juda katta ummat boshidagi katta bir fitnalardan, qancha ahli sunnani, musulmonlarni qonini oqizgan bular, tarixdan ma'lum. Bu ham katta bir fitna bo'lgan. Bu butun katta yoshlar uchun, kattalar uchun, kichiklar uchun katta fitna bo'lgan. Erkaklarni o'ldirib, ayollarni nomiziga tegib, juda katta bir xunrezliklar, juda katta bir yomon fojialar bo'lgan. Tarixda hali yozilganlar, yozilmaganlar qancha. Tarix ulamolar aytadi, yozolmayman qalam bo'limga olib turib, o'sha joyga kelganda yozolmasdan yig'lab-yig'lab boshqa tarixlarni yozib ketgan joylari bo'lgan. Ya'ni bu musulmonlar boshiga kelgan katta bir kulfatlardan. Bu mo'g'ul tatarlar kirgan paytdagi holatda. Undan keyin nimalar bo'lmadi hozirgi kunimizgacha? Qancha fitnalar, qancha fojialar boshimizdan o'tyapti. Alloh taolo o'zi hammamizni shunaqangi fitnalardan o'zi asrasin. Yana bir katta fitnalardan biri Usmon roziyallohu anhu ning o'limi. Buni ham Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bashorat berganlar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni oldilariga izn so'rab, kirishga izn so'rab Usmon roziyallohu anhu kelgan paytlarida, ya'ni bu hadis Abu Musa al-Ash'arining hadisi, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Madinani bir tashqarisidagi bog'lardan biriga chiqib, bog'ning ichida o'tirganlarida shunda Usmon roziyallohu anhu kelib izn so'radilar Rasulullohning oldiga kirishga. Shunda Rasululloh aytdilarki, "Idan lahu va bashirhu bil janna ma'aha bala'un yusibuhu." Unga kirishga izn bergin va jannatdan bashorat bergin va shu bashorat bilan birga aytib qo'yginki, unga yetadigan bir balo, bir qiyinchilik bo'ladi deganlar. O'sha qiyinchilik u kishini o'limlari, ya'ni Usmon roziyallohu anhu sabr qilgan holatda Qur'on o'qib turgan holatlarida fitnachilar kirib o'ldirgan. Bu narsa o'sha Usmon roziyallohu anhu ning o'limi bilan fitna shunchalik avj olib ketdiki, bu juda katta bir fojialar bo'lgan. Hatto sahobalarda shunchalik katta ko'p bo'lgan davrida Usmon roziyallohu anhu ning o'limi o'zi Islomni boshida bo'lgan Rasulullohning o'limlaridan bir necha yil keyin bo'lyapti o'zi. Mana shu bilan katta ishlar bo'lib ketdi. Ali roziyallohu anhu bilan keyin Talha va Zubayr o'rtasida, Muaviya roziyallohu anhu o'rtasida juda katta qonlik to'qnashuvlar bo'lgan. Bu Alloh subhanahu va taoloning katta bir sinovi bo'lgan bu ummatga. Bu haqda biz sahobalar haqidagi darsimizda bunda bizning iymonimiz qanday bo'lishi kerak, sahobalar haqida qanday tushunchada bo'lishimiz kerak, ularni sahobalarni haq o'rtalaridagi fitnalarda biz qanday munosabatda bo'lishimiz kerak, buni batafsil aytgan edik bir qancha darslar qilib. Mana shu darslardan foydalanishlikni tavsiya qilamiz. Juda o'z o'rnida u batafsil aytilgan, chunki har bir ahli sunnaman degan odamga sahobalar haqidagi tushuncha juda ham muhim. Sahobalar bu oddiy odamlar emas, ular bizning dinimizni asl hisoblanadi. Chunki biz har bir amalimizni o'shalarga taqlid qilib, o'shalarning tushunchasi bilan tushunamiz, shularning ustiga quramiz. Shuning uchun ham ular o'rtasidagi bo'lgan kelishmovchiliklarni biz qanday kelib chiqqan va u nimadan boshlangan, nima bilan tugagan, asli nima bo'lgan va nima bo'lishimiz kerak, mana shu narsani bilishligimiz bizga nihoyatda katta bir ilm beradi. Foyda beradigan ilm bo'ladi bu. Keyin mana shunday fitnalarga inson kelgan paytda, musulmonlar o'rtasida qon to'kilish holatlariga agar duchor bo'lib qolsa, o'shanda sahobalar o'rtasidagi bo'lgan narsa bir biz uchun katta bir andoza bo'ladi. Tarix yana o'zini takrorlaveradi deganda Ibn Xaldun aytganlari kabi, biz yana o'shandagi xatoni yana takrorlab, o'sha xatoni yana takrorlab xatoga tushurishligimiz mana bu bizni jaholatimizdan bo'ladi. O'sha sahobalar o'rtasidagi bo'lgan narsa Allohning qadari bilan bo'ldi va ummatga bir katta bir dars bo'ldiki, bundan keyin qiyomat kunigacha bo'layotgan fitnalarda biz uchun bir andoza bo'ldi. Uni sababi nima bo'ldi? Qanday muomala qilishimiz kerak? Musulmon bilan urushdi. Mana buni sababi qanday bo'ldi? Qanday tugadi va qanday bunda muomala bo'lishimiz kerak ekan? Muomalada bo'lishimiz kerak. Mana shu narsa muhim. Keyin Ali roziyallohu anhu bilan Talha va Zubayr o'rtasida Oysha onamiz ham shu orada bu narsaga bilmasdan ishtirok etib qolganlar. Chunki Oysha onamiz Makkada bo'lgan paytlarida Oysha onamizni siz
mo'minlarni onasi siz, sizni ko'rgan paytda hamma gapingizga quloq soladi, o'tirsangiz o'tiradi hamma, yuring deb qo'ymasdan Oysha onamizni ham shu nimaga Iroq tarafga qarab olib ketgan ular. Oysha onamiz shunda borib bir noto'g'ri o'ringa tushib qolganliklarini keyin o'zlari bilganlar. Shuni qachon eslasalar yig'lab ro'mollari hul bo'lib ketar ekan. Xuddi Alloh aytganday uylaringda o'tiringlar degan Allohning oyatiga amal qilishim kerak edi. Vaqorna fi buyutikunna. Uylaringda o'tiringlar, ayol kishini uydan chiqishligi to'g'ri emas ekan. Men shu narsada xato qildim deb ko'p yig'lab ko'p eslardilar bu narsani. Mana bu ham Allohning qadari bilan bo'ldi, o'zi bo'lish kerak edi. Buni o'zi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar. Kayfa bi ihdakunna idha nabahatha kilabul hawab. Hawab degan joyda itlari bittalaringa hurib tursa qanday bo'ladi? O'shanaqangi holatlar keladi hali. Xuddi Rasululloh aytganlari kabi Oysha onamiz Hawab degan joydan o'tishda bu yerda oti nima deganlarda kuchuklar hurib chiqqan oldilariga shunda Hawab deyilgan. Xuddi Rasululloh aytganlaridek Hawab kuchuklari qaysilaringa huradi o'shanda deganlarida o'sha odam men bo'lib qoldim. Qaytaman men orqaga deganda yana sahobalar qo'ymasdan onamiz siz bormasangiz bo'lmaydi, urush bo'lib ketishi mumkin, qon to'kilishi mumkin. Yo'q, qaytankiga Oysha onamizni o'zlarini ham ozroq qolgan, ya'ni jarohatlashlikka ular. Mavqiyatul Jabal deyiladi, Jamal deyiladi, o'sha tuya voqiyasi. Oysha onamizni tuyada bo'lganlar, o'shanda tuyani so'yib yuborgan ular. O'zlarini ham zo'rga qutulib qolganlar. Mana bu narsalar katta bir tarixiy bo'lgan fitnalardan biri. Undan keyin Siffin voqiyasi bo'lgan. Siffin voqiyasi bu ham sahobalar o'rtasida bo'lgan. Bu o'sha Jamal voqiyasidan, tuya voqiyasidan keyin bo'lgan Siffin degan joyda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytgan ekanlarki, la taqumu sa'atu hatta taqtatila fi'atani azimatan. Musulmonlar ikkita jamoat bo'lib turib bir-biri bilan urushmaguncha qiyomat bo'lmaydi. Yakunu baynahuma maqtalatun azima, ular o'rtasida juda katta o'lim bo'ladi. Da'vahuma wahida, ularda da'vosi bitta bo'ladi. Ikki bitta Allohu akbar desa, bular ham Allohu akbar deydi. Xuddi shu narsa bo'ldi Muaviya roziyallohu anhu bilan Ali roziyallohu anhu o'rtasidagi kelishmovchilikda. Xuddi shu narsa bo'ldi. Ya'ni bu narsa o'zi aslida bu fitnani kelib chiqishligi uzoq bir tarix bu. Buni asli yahudlar keltirib chiqargan. Bunga g'ur musulmonlar dinini yaxshi tushunmagan mana Misrdan, Iroqdan kelgan musulmonlar bu narsaga katta bir sababchi bo'lib bergan. Shu o'yinga tushib qolgan ular va fitnachilarni o'sha fitnasiga o'yin bo'lib qolgan o'shanda odamlar. Bunda Ali roziyallohu anhu bilan Muaviya roziyallohu anhu bir-birini ko'rmagan va bir-biri bilan gaplashishlikda imkoniyati bo'lmagan. Bu kishining gapi bu kishiga xato borgan, u kishining gapi bu kishiga xato kelgan va Allohning taqdir qilgan narsasi bo'ldi. Bunda juda katta o'lim bo'lgan. 70 mingta kishi o'lib ketgan o'shanda. Bir to'qnashuvda juda katta bir maqtala azima deganda, hozir Rasululloh aytganlaridek maqtalatun azima katta bir o'lim bo'lgan. Bu kofirlar bilan urush bo'lganda, jihodlarda, g'azotlarda bundan 10 dan biri ham odamlar o'lmagan. Shuncha katta g'azotlar bo'lib turib, buni 10 dan biri ham yo'qotish bo'lmagan, lekin musulmonlar bir-biri bilan urushganda mana shunday katta bir ishlar bo'ldi. Bu fitna bu. Allohning qadari bilan bo'ldi. Bular Allohning fazli bilan tarix kitoblariga bitildi, yozildi. Ular haqida haqiqatlar yozildi. Imomlar unda xulosani yozgan. Nima bo'lgan, qayerdan kelib chiqqan bu narsa? Biz mana shu narsani yaxshi o'rganib, fitnaga bo'lgan muomalamiz yaxshi bo'lishi kerak. Toki musulmon musulmon bilan urushmasin, qon to'kilmasin. Mana shunday holatda Allohning oyatlari asqotadiki, agar sizlarga bir fosiq kishi bir xabar olib kelsa, uni tekshiringlar, o'shani gapi bilan deb turib birdan fitnaga kirib ketavermanglar. Bir odamlarni sizlar bilmasdan turib ularga zulm qilib qo'yishlaring mumkin, keyin o'zlaring qilgan ishlaringga pushaymon bo'lib yurasizlar degan. Mana bunday asllar bor. Ayol kishi uyda o'tirishligi, mu'minga nisbatan yaxshi gumonda bo'lishlik, iloji boricha yaxshilik qilishlik odamlarga. Odam alayhisalomni ikkita o'g'lini yaxshisi kabi bo'lishlikka harakat qilishlik. Hatto fitna kelganda qarang, kamonni sindirib kamonni ipini mayda-mayda qilib tashlashlik, qilichini nimaga toshga ursin deyaptilar. Bu musulmon musulmonni o'ldirishga to'g'ri kelgan paytda, mayli siz o'luvchi musulmon bo'ling, o'ldiruvchi musulmon bo'lgandan ko'ra. Mana bu narsa fitnaga bo'lgan katta bir ya'ni fitna paytidagi biz qilishimiz kerak bo'lgan asllardan bu. Hop, keyin
xavorijlarni chiqishligi bu ham katta bir fitnalardan bo'lgan. Biz bu narsalarda tasarruf bilan, ya'ni tez o'tib ketyapmiz. Chunki buni tafsilotiga kirsak o'zi bir tarix bo'ladi. Uni o'zini bir qancha darslar o'rganishlik kerak bo'lgan narsa. Faqatgina bizni hozirgi mavzuyimiz fitna chiqqanligi haqida. Xavorijlar bu Ali roziyallohu anhu ni safida bo'lgan odamlar, ichida ularni kattalari hammasi fitnachilar bo'lgan. Ular asli o'zi mu'min bo'lmagan odamlar yoki munofiq bo'lganda yoki bo'lmasa mu'min bo'lsa ham iymonini yaxshi tushunmagan odamlar, kimsalar bo'lgan ko'pchiligi. Shunda Muaviya roziyallohu anhu bilan Ali roziyallohu anhu ikkovi bir joyga kelib, bitta tahkim masalasida o'rtamizda bir kishi hukm qilsin, biz tomonimizdan mana Abu Musa al-Ash'ariy kishi tarafdan, Muaviya roziyallohu anhu tarafdan Amr ibn As kelsin, o'rtada shular hukm qilsin, nima desa shularni gapi bo'ladi deb kelishilgan paytda, mana shunday ular keyin fitnachilarga juda katta bir kulfat bo'ldi. Agar ular kelishadigan bo'lsa, Usmon roziyallohu anhuning o'limidan boshlanib kim bu ishni tashkil qilganligi ochiladi. Shu narsalarni xohlamagan ular, yo'q, bular odamni hukm qilishga chaqirdi, Alloh taoloning hukmini qilmasdan, inil hukmu illa lillah deb shu da'vo bilan Ali roziyallohu anhudan ajrab chiqib ketdi. Ba'zi rivoyatlarda 12 ming kishi bo'lgan. Ba'zi rivoyatlarda bular 8 ta, ba'zilar 6 ming ta deydi. Ko'p bo'lgan har qalay. Ibn Abbos roziyallohu anhuma borib, ular bilan suhbatlashib, ulardagi shubhalarni ketkizib, 2 mingga tavba qilib qaytib kelgan. Lekin qolgan 4 mingga o'sha joyda qolgan. Keyin Nahravon degan joyda Ali roziyallohu anhu ularga qarshi urush qilib, o'zi asli Ali roziyallohu anhu aytganlarki, sizlar xato qilyapsizlar. Sizlar bizni birodarimizsizlar. Lekin o'zlaring qon to'kmaganlaringcha, bizga qarshi urush qilmaganlaringcha sizlarga indamaymiz biz. Deganlar, ular keyin Alidan ajralib chiqqandan keyin o'zlaricha bir joyga borib olib, yo'ldan o'tayotgan musulmonlarni talashni boshlagan. Shunda Abdulloh ibn Xabbob ibn Arad, ya'ni Xabbob ibn Arad sahobiyining o'g'illari Abdulloh xotini bilan birga o'tishida ular ushlab o'ldirib, xotinini qornini yorib, ichidagi bolasigacha o'ldirgan. Homilador bo'lgan ekan. Shunda Ali roziyallohu anhu ga xabar kelgandan keyin mana bu o'zlari boshladi mana shu ishni. Musulmonni o'ldirib, ahli vasan bo'lgan zimmilarga, boshqalarga indamagan, faqat ishlari musulmon o'ldirish bo'lgan. Shunda musulmonlar bilan hammalari bittada ularga hujum qilib, Nahravon degan joyda bir kunda deyarli hammasini o'ldirib olgan. Mana bu narsa o'sha xavorijlarni shu bilan Ali roziyallohu anhuni davrlarida chiqib, ularni yana o'sha sinib ketganligini bir ko'rinishi bu. Bular chiqaveradi xavorijlar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bular haqida bashorat berganlar, chiqadi bular. Oxiri xavorijlar dajjalga qo'shilib ketadi deganlar. Ya'ni xavorij zihniyatida, xavorij fikrida bo'lgan, tushunchasida bo'lgan odamlar bular o'sha toki dajjal vaqtigacha yuradi bular. Qachon bir chiqsa, ularni bir shohini qirqilinsa, kirib ketadi, yana ozroqdan keyin yana kuch ko'paygandan keyin yana chiqadi, yana kiradi, toki dajjalgacha bular borar ekan. Bular haqida Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ochiq xabar berganlar. Xavorijlarni, ularni amallarini yaxshiligi, namozlarini yaxshiligi, ularni ibodatlarini haqida ham Rasululloh aytganlar. Lekin ularni bu o'qigan namozlari, bu amallari ularga foyda bermadi, ilm bo'lmaganligi uchun. To'g'ri ilm bo'lmaganligi uchun. Ba'zilarda ixlos juda ham yetarli darajada ixlosi bo'lgan. Lekin bu ixlosni o'zi, ya'ni fitna kelgan paytda ixlosni o'zi yordam bera olmasligini bitta ko'rinishi mana shu xavorijlarda ko'rinadi. Nihoyatda ixloslik, lekin ilm yo'q. Ilm bo'lmagandan keyin mana shunday kofirga chiqarib turib, sahobalarni kofirga chiqarib, gunohi kabira qilgan odamlarni kofir deyishdi. Allohning hukmi bilan hukm qilmayapti deb turib, Ali roziyallohu anhu ni kofir deyishdi, Muaviya roziyallohu anhu ni kofir deyishdi. Mana shu bilan o'sha shu o'simta o'sib chiqdi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bular haqida shu ya'ni o'simta chiqadi degan ibora bilan aytib berganlar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytgan ekanlar, Ibn Umar roziyallohu anhu hadisda yansha'u nash'un yaqra'unal Qur'ana la yujawizu taraqiyahum. Bir odamlar chiqadi, bir toifa Qur'on o'qiydi, Qur'onni o'qigan Qur'onni xalqumidan pastga o'tmaydi, ya'ni ilm bo'lmaydi ularda. Bu degani ilm yo'qligiga ishora bu. Kullama qaraja qornun quti'a. Qachonki bir o'simta o'sib chiqsa, shoh bo'lib chiqsa, xuddi shoh ali hayvon shoh o'sib chiqqanday chiqsa, kesilinadi. Musulmonlar tarafidan u bartaraf qilinadi. Toki bularning oxiri
Dajjalga qo'shilib ketadi. Buni Ibn Umar roziyallohu anhu aytayaptilarki, men Rasulullohni aytayotganliklarini eshitdim. Kullama xaraja qardun quti'a akthar min 20 marra. 20 martadan ziyod mana chiqadi, qirqiladi, chiqadi, qirqiladi. 20 martadan ziyod. Hattoki ularni nimasi oxirgilari o'sha Dajjalga borib qo'shilib ketadi dedilar. Dajjalga borib qo'shiladiganlar o'sha aynan o'sha xavorij zihniyatida tushunchasida bo'lgan odamlar. Bu katta fitnalardan bo'ldi xavorijlar. Hozirgacha ham bu narsalar davom etib kelyapti. Bu ham qiyomatda alomatlardan. Keyin fitnalardan yana katta fitnalardan biri Harro voqiyasi. Bu Madinani atrofidagi toshloq bor. Madinani ikki tarafi qora toshlik toshloq. Mana shunda mavqiyatul Harro deyiladi. O'sha toshloqda katta bir mazbaha, ya'ni o'lim bo'lgan Madina ahlini butun nomusiga tekkan ayollarni o'ldirgan. Bu erkaklarni o'ldirib, ayollarni nomusiga tekkan holat bo'lgan. 3 kun o'sha Yazid ibn Muaviyani davrida Yazid shu Madinani 3 kun halol qilib qo'ygan ekan soldatlarga. O'shanda bir kelishmovchilik bo'lib turib, Madina ahli ko'tarilganda ularni bosish uchun askar yuborib turib, 3 kun o'sha joyda halol qilib qo'ygan. Bu nihoyat darajada katta bir fitna bo'lgan. Madina ahli, Madina Rasulullohning shaharlari, Madina bu Yazid ibn Muaviyani davri Rasulullohdan ozroq keyin, ya'ni Rasulullohdan uncha ko'p ham vaqt o'tmayaptiki, mana shu voqealar bo'lyapti. Bu ham katta fitnalardan biri. Xo'p, keyingi yana katta fitnalardan biri Qur'onni maxluq deyishlik fitnasi. Bu ham juda katta ummatni boshiga tushgan bir kulfatlardan bo'lgan, Qur'onni maxluq deyishlik kulfati. Bu Abbosiylarning xilofat zamonasida bo'lgan. Buni boshidan nima qilgan Abbosiy xalifa Ma'mun xalifa mana shu fikrni olib, keyin unga atrofiga Jahmiylar, Mu'taziliylar qo'shilib, bu sababdan islom ulamolaridan juda ko'pi qatl qilingan, juda ko'pi fitnaga duchor bo'lgan. Imom Ahmad rahimahullohni mana shu paytda sobit turganliklari, qancha kalta yesalar ham haqni so'zlab turaverganliklari va keyin Alloh subhanahu va taolo haqni hamma odamlarga bir ochib berganliklar ochib berganligi tarixda ma'lum. Ya'ni xulosa shuki, qisqa qilib aytsak, Qur'onni maxluq deb aytishlik fitnasi juda ham katta bir fitnalardan biri bo'lgan. Yana bir katta fitnalardan biri o'tgan ummatlarni holatlariga taqlid qilish, ularga ergashlik fitnasi. Bu ham Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aynan bashorat berganlar: "La taqumu sa'atu hatta ta'khudha ummati بأخذ القرون قبلها شبرا بشبر وذراعا بذراع". Qiyomat qoyim bo'lmaydi, hatto ummatim o'zidan oldingi odamlarni yo'lini tutmaguncha, shularni mahkam etagini tutib olib, qadamma qadam, qarichma qarich o'shalarga ergashmaguncha. Shunday Rasululloh Fors bilan Rumda aytayapsizmi deganlarida Rasululloh va minan nasi illa ulaik, odamlardan shulardan boshqa kim bor, boshqa kimni aytaman dedilar. Hozirgi kunda aynan shu taqlid zamonasida yashab qoldik hozir biz. Shu holat qiyomatda alomatlardan ekan. Musulmon bolalar o'sha kofir bo'lgan, umrida mustahab qilishni bilmaydigan, peshonasi sajda ko'rmagan kofir artistlarga taqlid qiladi. Agarda qanaqangi bir yirtiq shimlar kiyib chiqsa, musulmonlarning bolalari yirtiq shim kiyib chiqadi. Orqasiga Messi yozilgan, Ronaldo yozilgan kiyimlarni sotib olib turib kiyadi shuni. Havas bilan yaxshi ko'rib kiyadi shularni. Mana bu narsa taqlid qilishlik hamma narsada, hatto o'tirish-turishda, yurishda, holatlarda, uylarda, yashashda, muomalalarda, hatto qo'l harakatlarida ham o'shalarga qarab taqlid qilishlik hozirgi kunchalik bo'lmagan bo'lsa kerak, hech qachon shu aynan Rasululloh aytgan zamonlardan hozirgi kungacha 1400 yildan ziyod vaqt o'tgan bo'lsa, shu bugungi kun eng cho'qqisiga chiqqan desak mubolag'a bo'lmaydi taqlidda. Musulmonlarning qizlari o'shalarni holatiga taqlid qiladi, o'g'illari ularni o'sha holatlariga taqlid qiladi, bachchavozlarga taqlid qiladi. Buni sababi nima uchun? Sababi biz o'zimizni kimligimizni unutganligimiz uchun. Asosiy sabab shunda. Biz qaytishligimiz uchun avval kimligimizni tanishimiz kerak. Kimsan o'zi? Kimni bolasisan sen? Mana shuning uchun masalan Buxoriy avlodlarimiz, Termiziy avlodlarimiz deb takror bu jarangdor gaplarni aytishligimizda juda katta foydasi bor. Ummat o'shanda o'zligini taniydiki, to'xta, Buxoriyning avlodi bo'lsa, Termiziy avlodi bo'lsa, shunaqa qilib turib diskotekalarda
kechasi bilan raqsga tushib yuradimi, uni ota onasi qayerda o'sha bolalarni? Kechqurun ertamangacha shu ichkilikbozlik bo'lib turib qiz bolalar shu yoqda sanqib yurgan qizlarni ota onasi bormi yo'qmi o'zi? Yo yetimxonadan chiqqan ko'chada topilgan odamlarmi ular hammasi? Mana bu narsalarga o'sha asosiy bir sababi kimligimizni bilmasligimiz. Unutdik biz kimligimizni, unutdik. Shuning uchun ham mana shu holatga kelib qoldik. Hamma narsani boy berdik. Ma'naviyatimizni boy berdik. Eng yo'qotgan narsamiz biz o'zligimizni yo'qotdik. Kimligimiz esimizdan chiqib ketib qoldi. Mana shuning uchun keyin kim istasa bizni xohlaganicha foydalanishga muvaffaq bo'ldi. Xohlagan yo'lida foydalandi. Boyligimizdan ham o'zimizni jismoniy kuchimizdan ham xohlagancha foydalanadigan holatga kelib qoldik. Men bu islom ummatini ummat o'laroq aytayapman hozir. Hozir mana shu holatga kelib qoldiki, musulmonlar bersa yeydigan, ursa qochadigan yo indamay tutib turadigan holatga kelib qoldi. Bo'lmasa bu islom ummatidagi katta bir boylikni Alloh subhanahu va taolo boshqalarga bermagan. Odam soniga qarasangiz 2 milliard musulmon bor, tuyoq soni bilan qarasa. Boylikni qarasangiz qancha boylik, qancha Alloh taolo bergan bir qobiliyatlik yigitlar, qanday qobiliyatli kishilar bor. Lekin natija o'laroq qarasangiz, hamma poda-poda bo'lib turib, borib Italiyaga borib ishlash yoki Fransiyaga borish, Angliyaga borish orzu havas odamlar uchun. Oddiy Koreyaga borib ishlash orzu havas, o'sha yerga borsa, kirib olsa o'sha niyatiga yetgan bo'ladi odam. Nima uchun bizni musulmon kishilar, musulmon yigitlari borib Koreyada ishlaydi, Italiyada ishlaydi va Misrda odamlar Italiyaga borib turib, o'sha yerda ishlab pul olib keladi uylariga. Yoki o'sha yerda qolib yashab ketishlik ularning orzusi. O'shaqa hijrat qilib borib turib yashagan odamlarning nevaralari bugun masihiy dinini qabul qilyapti Italiyada. Almaniyada ham xuddi shunday, Germaniyada. Mana bu holatga kelib qoldik biz. Bu nimadan keldi? Bu taqlid. Taqlid nimadan kelyaptiki? Bizni o'zimizni kimligimizni, o'zligimizni arabchada huviyya deyiladi. O'sha kimligimizni yo'qotganligimiz uchun bo'ldi. Alloh taolo hammamizni o'zi holatimizga qaytarsin. Allohumma amin. Yana fitnalardan, qiyomat alomatlaridan biri nubuvvat da'vogarlarining chiqishligi. Ya'ni men payg'ambarman degan odamlarning chiqishligi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bularni 30 ga yaqin odamni chiqishligi haqida gapirganlar, lekin ulamolar aytishadiki, Rasulullohning bu aytgan gaplaridan ular 30 ta bo'lar ekan, aynan undan ziyod yo kam bo'lmaydigan emas deb aytmaydilar. Ya'ni bu deganiki, atbolari bor, katta-katta nubuvvatni da'vo qilgan kattalari 30 ta bo'ladi. Undan tashqari men payg'ambarman degan polchilar, men payg'ambarman degan bittasi chiqyapti, men Isoman deb tasdiqladi, men falonchiman, menga vahiy kelyapti degan, o'zi hozir biz hayotimizda nechtasini ko'rdik ularni. Hozir shukr kecha kunduzda ham ular uyoqdan buyoqdan chiqib yotibdi bular. Lekin Rasulullohni 30 ta deganliklari katta-katta odamlarni ergashtiradigan, odamlarni ya'ni o'ynatib yuboradigan yaqqa-yaqqa 30 ta katta-katta da'vogarlar chiqadi. Sahihayinda Abu Hurayra roziyallohu anhu dan rivoyat qilinadi, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytgan ekanlarki, qiyomat qoyim bo'lmaydi, hattoki kazzob dajjal bo'lgan 30 taga yaqin odam chiqmaguncha. Ularning hammasi men Rasulullohman deb da'vo qiladi. Allohning rasuliman deb da'vo qiladi. Savbonni hadisda keladi, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytgan ekanlarki, qiyomat qoyim bo'lmaydi, hatto ummatimdan bir qabilalar mushriklarga borib qo'shilib ketmaguncha va hatto butlarga ibodat, sanamlarga ibodat qilinmaguncha. Va innahu sayakunu min ummati 30 kazzabun. Ummatimdan 30 ta kazzob chiqadi. Ya'ni bir zamonda emas bu. Ya'ni birin-birin o'sha qiyomat kunigacha bo'layotgan kazzoblar 30 ta soni chiqadi. Ularning hammasi men nabiyman deb da'vo qiladi. Rasululloh aytayaptilarki, va ana xotamun nabiyyin, men payg'ambarlarning oxirgisiman. Oxirgisiman, mendan keyin payg'ambar yo'q dedilar. Ya'ni bu muhkam gap bu. Hech qanday yerda shubha yo'q. Ana xotamun nabiyyin, men payg'ambarlarning xotami. Xotam deganda payg'ambar yana keladi degan mana bu qodiyoniylar toifasi, ahmadiylar toifasida hali yana payg'ambar chiqadi deb aytadi ular. Da'vosi ularning shubhasi xotamun nabiyyin degani payg'ambarlarning sarasiman, eng yaxshisiman degani bu deb tushunamiz desa, Rasulullohning keyingi gaplarchi la nabiyya ba'di, mendan keyin payg'ambar yo'q deganlarchi. Mana bu ochiqdan ochiq muhkam bo'lgan gap. Kimda kim agar Rasulullohdan keyin payg'ambar chiqadi desa, iymondan chiqadi odam.
u odam mo'minligidan ajraladi. Kim payg'ambarman desa yoki o'sha payg'ambar chiqibdi yoki chiqadi desa, o'sha chiqdim degan odamga, payg'ambarman degan odamga ergashsa. Mana shu kazzoblardan birinchilardan Musaylamatul Kazzob degan Banu Hanifa qabilasidan chiqqan. U Rasulullohning davrlarida chiqqan, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam u bilan ba'zi bir xatlar orqali odam yuborib turib, odam u bilan gaplashuvlar bo'lgan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam uni Musaylamatul Kazzob deb Rasululloh laqab qo'ygan ekanlar. Juda ham atbolari ko'payib ketgan, unga ergashgan odamlar ko'payib ketgan. Hatto Rasululloh sollallohu alayhi vasallam vafotlaridan keyin juda ham avjob ketgan bular. Murtad bo'lib, iymonga kirgan odamlar ham keyin qaytib o'shanga qo'shilib ketgan. O'sha Yamomada katta mashhur Yamoma urushi bor. O'shanda ular bartaraf qilingan. Hammasini ya'ni qirib yo'q qilganlar sahobalar. Mana shu bilan Musaylamatul Kazzob ham yo'qolgan. Undan keyin Aswadul Anasi degan bittasi chiqqan. U Yamanda bo'lgan. U ham Rasulullohning davrlarida bo'lgan. Sahobalar uni qatl qilishgan. Aswadul Anasi degan. Undan keyin bir Sajah degani chiqqan ekan. U ham nubuvatni da'vo qilgan, Musaylamatul Kazzobning xotini bo'lgan u. Xotini ham shunaqa bo'lgan ekan. O'shanga uylangan Musaylamatul Kazzob. Keyin Musaylama o'ldirilgandan keyin islomga qaytib tavba qilib musulmon bo'lgan ekan u ayol. Lekin nubuvatni da'vo qilib chiqqan. Xuddi shunday Tulayhat ibn Huvaylid al-Asadi degan kishi chiqqan. Keyin u ham tavba qilib islomga qaytib, keyin islomi yaxshi bo'lgan ekan. Muxtar Saqafi degani chiqqan bu Toifdan. U avvalambor Ibn Zubayrni xalifalik davrlarida u kishiga qarshi ko'tarilib chiqib, haqni da'vo qilib, olib aytdi, muhabbati degan narsalarni ko'tarib. Undan keyin asoslik bilan payg'ambarlik da'vogarligini qilgan va u ham qatl qilingan. Bunga o'xshagan odamlar Harisul Kazzab degani Abdumalik ibn Marvonning davrida chiqqan ekan, u ham qatl qilingan. Va hozirgi kunda ham bu narsalar bular chiqyapti. Masalan, Hindda Mirzo Ahmad Qodiyoniy degani chiqqan. O'sha Qodiyoniylar toifasi, Ahmadiylar toifasi deyiladi. U odam o'zini payg'ambarman, menga vahiy kelyapti degan da'volar bilan chiqqan. Mana shunga o'xshagan odamlar chiqaveradi, bu ham qiyomatda alomatlardan. Lekin hammasini kazzobligi peshanasiga o'zi yozib qo'yilgan bo'ladi, men kazzobman deb. Alloh subhanahu va taoloning rahmati, marhamati shuki, odamlarni Alloh taolo bunday aldanadigan holatga tashab qo'ymaydi. Odamlarga haqni bayon qiluvchi haq ashoblarini Alloh taolo chiqaraveradi, chiqaraveradi, toki odamlarga hujjat bo'lsin, ular haqni ko'rsin. Yo'q, men shu fitnaga kirib ketaman, bosh urib, hech narsaga qaramayman degan odamlar kirib ketaveradi. Lekin afsuski, aksar odamlar chiqqan fitnalarga kirib ketaveradi. Biz bu narsalarni bilishligimizdan juda ham katta foyda shuki, mana shu fitnalar chiqqan paytda o'zimiz qanday muomala qilishimiz kerak, qanday yo'l tutishligimiz kerak. Mana bu narsalar juda ham katta muhim o'rin egallaydi. Alloh taoladan so'raymizki, Allohim hammamizga foydali ilm bersin. Alloh taolo o'rganganlarimizga amal qilishlikka o'zi tavfiq bersin. Allohim darslarimizni davomli va barakotli qilsin. هذا ما أعلم ربنا تعالى أعلى وأعلم سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك صل اللهم وبارك على عبدك ونبيك محمد عليه الصلاة والسلام والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته